Xayr, oyog'im juda ham charchab ketdi borku. Xo'p, yaxshi. To'xta, xaritani qaraylik, qayerda u endi? Yaqin qolibmiz. Mana qarab olay, to'xta. Qayerda yaqin qolasan? Eh. Так, bunday qarasak, biz hozir mana bu joyda bo'lsak, unda qayerga yuradi? Bu yoqqami? Bunday, mana shu ekan. Ketdi. Mana shunday, Mana bu yerdan bu yerga boramiz. Mana. Ana ko'rindi, ey, ko'rindi Rever. Qayerdasan? Sen qayerdasan? Ahmoq, qayerda qolib ketding? Kel tez. Qayerga ketding? Ahmoq, zombilar bosmasin, yur tez tez samolyotga chiqaylik. Seni topib olay birinchi. Ahmoq. Tezroq kel, qayerdasan? Bo'l, ketdik, ana aeroport. Samolyot yo'q-ku. Lekin bu samolyot yo'q haqiqatan ham. Dispetcher xonasi bo'lsa so'rardik. Jonzot yo'q u yerda. Ahmoq, mayli. Sen chapdagi xonaga kirma, o'ngdagi xonaga kiraman. Hop. Jonzot bormikan endi bu yerda? Va bu yerda hech kim yo'q ekan-ku. Mayli. Mana Rever odam topganmikan? Razma! Ha, Hech kim yo'q ekan. Kimdir chopib boribdi. Dispetcher ham ketgan bo'lsa kerak-da. Balki ketgandir. Ay, Boraymi? ha, eshikni ochar. Ha, ana bo'ldi, ketdik. Yo'qmikan hech kim? Hech kim yo'q. Ah, afsus. Ya to'xta, bola ko'rdim men. Qani? Mana bola. Voy, to'xta, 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 ey bola. Bola, to'xta. To'xta, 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 to'xta. Iltimos, to'xta. Ota-onang qayerda? To'xta, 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 iltimos. Voy bola, to'xta. Bola, hozir o'ldirib qo'yamiz. To'xta. Voy bola, to'xta. River, ushla uni, ushla, ushla, ushla. Qadring otasi eshiklari qisib bitta joy. Voy to'xta, yaramas. Ha! Voy to'xta, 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 iltimos, to'xta, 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 shu yerda to'xtab tur, iltimos, iltimos. Qara, ey, aeroport qayerda? Shu yaqin atrofda aeroport bormi? To'xta, to'xta, iltimos, to'xta, to'xta, to'xta. Uraman o'ylasam hozir, ey, to'xta. Bola, to'xta. Bo'ldi. Bo'l, to'xta, ey, qara, qara. Ey, Qara, ish haqing bitta gapir, bo'ldi. Senga ish haqi shu. Voy ahmoq, mayli. Ey, shu yaqin atrofda aeroport bormi? Bu yerda samolyot yo'q ekan. Sen nega ketmading bu yerdan? Ota-onang qayerda? Men ota-onam tanishib ketishdi. To'g'ri, birga ketayotgandik, men bolam bilan o'ynab qolib ketdim. U bolalar ham keyin ketishib qoldi. Mayli, ey. Shu yaqin atrofda aeroport borligini bilasan? Bilganimda o'zim davra ketgan bo'lardim. Ahmoq, mayli. Men senga mana xaritani tashib beraman, ma. Mana bundan ko'rib olgin. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel deyapman. To'xta, sen izmurud beraman. Ol, bo'ldi. Ko'rib ol. Bilasanmi? Ha, bilaman, bo'ldi. Mana shu tomondan to'g'ri o'ngga yurasizlar. Mayli, rahmat bolakay. Biz bilan ketmaysanmi? Yo'q, meni o'toqlarim bor. Bu yerda hech qanaqa bolalar yo'q, ahmoq. Bu yerda bolalar emas, mollar bor. O'ldirib tashla, Rever. Bo'ldi, ketdik. O'ngga dedim, chapga dedim. O'ngga. Mayli, ketdik. Hali uzoq yuramiz. Uzoq yuramiz, mo'l yuramiz. Uzoq, uzoq. Olim uydan olgan narsalarimiz yomon asqotyapti. Ha. Tez-tez yur, yetib olaylik. Oyog'im juda ham charchab ketdi lekin. Hatto buzoq bor ekan. Pushti qo'y. Farqi yo'q, ketdik. Yo'q, pushti qo'y. Farqi yo'q, ketdik. Qo'y. Oh, ana tog'liklarga ham kelib oldik, eson-omon. Da, ketdik. Qayerga boramiz endi? Xaritani ol, xaritani. Xarita bo'yicha bu tarafga borish kerak. Bu tarafga? Ha, mana shu tarafga. Chiqishga joy yo'q-ku bu yerda. Bor. Nima qilishni bilasan? Ha, sendan yaxshi bilaman. Nega blok qo'yilmayapti? Ha, bo'ldi. Ha, boyni uyidan to'rog'i ana Yaramas olimni uyidan olgan narsalarimiz bizga asqotyapti. To'g'rida aeroport. Qayerdan ko'rding? To'g'rida aeroport dedim, ey. Ketdik. To'xtab tur. Qansan? Mana bu yerdaman, chiqolmayapman. Suv quydim. Kerak emas. Hozir chiqyapman, eson omon. Men borib turaman. To'xta, ahmoq. Qanaqa aeroport, nimalar deyverasan? Mana to'g'rida aeroport. Yo'q, e. Ha, aeroport. Samolyotlar bor, aeroport. Qani, bo'ldi, to'xta, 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 ketyapman. To'xta derganda o'zidan mandan oldin ketadi. Bo'l, bo'l, ketdik, ketdik, ketdik. Qanisan? Ha, bor, bor. Orqangdaman, yur. Yuhu, kattagina samolyot ham bor O, ekan. ura, samolyot bor ekan. Yes. Chuqurga Tez, tushib ketdik, ketdi. ketdik. Ahmoq. Yo'q. Yur, tez, tez. Voy, bo, nimalar qilib tashlading, mayli. Man itimni yo'q xursandman, lekin u yerda odamlar yo'q. Desam, ana odamlar. Yes. Kiradigan joy bormi endi bu yerda? Meni bitta urib yubor, tushimga olginmi? Tur. Mana, Bo'ldi, o'ngim ekan. Ketdik. ketdi. Kattaligini qara samolyotni. Hatto izumrud bloklar ham bor ekan. Kimniki bo'lsa ham. Uxladi. Bitta kirsingan ekan, bo'ldi, ketdik, yur. Eshik ham qo'yishmaydi ahmoqlar. U samolyotning kattaligini, yur, ana, odamlar yoniga borib kelaylik. Odamlar bormikan? Ana, ahmoq, ko'rmadingmi ularni? Wow! Qalaysizlar, yaxshimisizlar, yaxshimisizlar? Salom, salom, salom. Butun dunyoda ating shular bor. Voy, odamlar, qalaysizlar? Axir dunyoni biz 3 kun oldin ko'rganimizda 70% zombiga aylangandi. Hali ham shu odamlar bor ekan. Yaxshimisizlar? Zombiga aylanmaganlardan xursandman. Qani? Mayli, ketdik samolyotga, to'xtamas, qornim och qolib qoldi. Qaysidir ahmoq bu yoqqa izumrud blok qo'ygan ekan. Sindirish kerak. Nimani? Izumrud blok qo'ygan ekan. Ahmoq. Sindir tez. Oh, ura, odamlar, salom, salom, yaxshisizlar. Bo'ldi, bu yoqqa kelaver. Qayerda o'tiramiz? Orqaga? Nega? Voy xudo! Odamlar ko'pligini, mayli, odamlar ko'pligidan xursandman. Maytga o'tir, bu yoqqa kel. Ahmoq, uraverma. Hop. O'tirma, bu yerga jim. Bu mani joyim, bo'ldi, o'tirib ol. Hurmatli passajirlar. Bir daqiqadan keyin biz uchib ketamiz. Zombilar dunyoni 80%ni bosib oldi. Yana bir daqiqadan keyin uchib ketamiz. Bir daqiqadan keyin uchib ketar ekanmiz. Nimagadir bizga qarab turibdi. Qaysi? To'g'rimizdagi. E, to'xta, buni og'zi skoch bor ekan-ku. Hop, ana. Endi gapir. Sizlar Dazo bilan Reverchikmisizlar? Ha, bizmiz. Biz samolyotdagi deyarli yarim odamlar sizlarni taniydi. Biz sizlar fanatiklarmiz. YouTube'da juda ham ko'p videolar chiqazasizlar Minecraft haqida. Biz sizlarni yoqtiramiz. Sizlarni fanatiklarmiz. Nega video chiqizmay qo'ydinglar? Sen miyang bilan urishib qolganmisan? Axir zombi apokalipsis bo'lyapti. Qanaqasiga video qo'yamiz biz? Mayli, lekin video qo'yish kerak-da. Sen ahmoq, biz qanaqasiga bunaqa vaziyatda video qo'yamiz? Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham mana shu video zombi apokalipsis tugagandan keyin video chiqaringlar. Mayli, xo'p, eson omon mana shu zombi apokalipsdan chiqib qolsak, albatta video chiqazamiz, a, Revir. Faqat bir muammo bor. Nima? Nima haqida chiqaramiz? Farqi yo'q, endi video chiqazaveram, farqi yo'q, endi video chiqazaveramiz. Ha. Mayli, kel, o'tir. Hurmatli passajirlar, biz yo'lga chiqishga tayyormiz. Samolyot uchadi. Joylaringga o'tirib, remen taqib olinglar. Qaytaraman, joylarga moslashib olib, remen taqinglar. O'tir, uchyapmiz, uchyapmiz, Rever. Bir remen taqlaring. O'tir hammang. Bitta divan sinib ketibdi. Sen divaning. O'tir, o'tir, bo'ldi, ketdik, ketdik. Sakrayvergandan keyin sinatdi. O'tir. Uchyapmiz o'zi. Uchyapmiz menimcha, ey, Rever. Samolyot qimirlayapti. Sakrasang. Voy, Man qayerdaman? Joyingga o'tir, ahmoq. Shuncha remen taqib olish kerak edi. Uchyapmiz. Uu! Ura, zombilardan endi qutulamiz. Bo'ldi. Da, mana. Va nihoyat.